21 asrga kelib burunni asosiy funksiyalari, ya'ni nafas olish va hid bilish funksiyasidan tashqari yana bir funksiyasi juda katta ahamiyat kasb qila boshladi. Bu estetik funksiyasi hisoblanadi. Yuzni markaziy qismida joylashgan bu organ, ya'ni burun go'zallikning asosiy timsoli sifatida ko'rila boshladi. Ya'ni simmetrik va proporsional burun go'zallikning asosiy ko'rsatkichi sifatida qarala boshladi. Ya'ni xunuk burun insonning shaxsiy va professional muvaffaqiyatga erishish uchun asosiy muammolar sifatida qarala boshladi. Ushbu rolik davomida burun shaklini o'zgartiruvchi operatsiya, ya'ni rinoplastika operatsiyasi necha yoshda amalga oshiriladi? Qanday burunlarda rinoplastika operatsiyasi bajarilishi kerak? Shu haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum. Tashqi burun deformatsiyasi burun uch qismi, burun yelka qismi yoki burun to'sig'ini qiyshayishi natijasida burun proporsiyasi va simmetrikligini buzilishiga aytiladi. Tashqi burun deformatsiyasi, ya'ni tashqi burun shaklining o'zgarishi tug'ma yoki ortirilgan bo'lishi mumkin. Tug'ma tashqi burun deformatsiyalari bular bemor tug'ilgandan o'zi mavjud bo'ladi. Bu har xil rivojlanish anomaliyalari natijasi, rivojlanish nuqsonlari natijasida paydo bo'ladi. Ortirilgan tug'ma, ortirilgan tashqi burun deformatsiyalari bu inson tug'ilgandan keyin o'sish davrida har xil ta'sirlar natijasida rivojlanadi. Ortirilgan tashqi burun deformatsiyalariga quyidagilarni keltirishimiz mumkin. Birinchisi bu burunning shaklini kattalashishi bilan bo'ladigan, ya'ni uzun burun, yo'g'on burun yoki qirrasimon burun va hokazolar. Keyin burun hajmini kichiklashishi bilan yuzaga keladigan burun shaklining o'zgarishlari, ya'ni kichik burun, burun qanotlarining rivojlanmasligi yoki chukkan burun, ya'ni igarsimon burunlar misol bo'ladi. Undan tashqari burun to'sig'ining qiyshiqligi natijasida burunni shaklini o'zgarishi, burun travmalar, ya'ni burun shikastlanishidan keyin burun shaklini o'zgarishlari va burun teshigining o'zgarishi natijasida yuzaga keladigan deformatsiyalarga bo'linadi. Bizning amaliyotda eng ko'p qirrasimon burunlar, travmadan keyin burunni shaklini o'zgarishi yoki burun to'sig'ini qiyshayishi natijasida burun shaklini o'zgarishi eng ko'p uchraydi. Eng achinarlisi, tashqi burun deformatsiyasi bor bemorlarda burundan nafas olish ham yaxshi bo'lmaydi. Buning natijasida bemorlarda butun organizm yoki bosh miyani kislorod bilan ta'minlanishi buziladi. Bemorda doimiy bosh og'rig, lanjlik, ish qobiliyatini pasayishi, uyqusizlik, uyquni buzilishi kabi simptomlar bizota qiladi. Rinoplastika qanday operatsiya? Rinoplastika burun hajmi va o'lchamlarini o'zgartiruvchi plastik operatsiya hisoblanadi. Undan tashqari bu hajmi va shaklini o'zgartirish bilan birga burunni nafas olishini ham tiklovchi operatsiya hisoblanadi. Kimlarda rinoplastika amalga oshiriladi? Yuqorida aytib o'tgandek, hajm jihatdan kattalashgan burunlarda, ya'ni qirrasimon burunlarda, uzun burunlarda, keng burunlarda amalga oshadi yoki hajmi kichik burun qanotlari rivojlanmagan yoki igarsimon chukkan burunlarda rinoplastika amalga oshiriladi. Undan tashqari burun to'sig'ining qiyshiqligi natijasida tashqi burunni ham shakli o'zgargan bemorlarda, burun teshigining formasi juda ham kattalashib ketgan bemorlarda amalga oshiriladi. Travma natijasida burun deformatsiyalashib qiyshayib ketgan bemorlarda bu operatsiya amalga oshiriladi. Yana bir savol, bu rinoplastika operatsiyasi necha yoshda amalga oshiriladi? Rinoplastika, ya'ni burun shaklini o'zgartiruvchi operatsiyalar bu 18 yoshdan keyin bajariladi. Chunki 18 yoshgacha tog'ay va suyak sistemasi uncha to'liq rivojlanmagan bo'ladi va keyinchalik burunni o'zgarishiga olib kelishi mumkin. Endi undan tashqari rinoplastika operatsiyasini, ya'ni burun shaklini o'zgartiruvchi operatsiyani septoplastika, ya'ni burun to'sig'ini qiyshayishini to'g'rilovchi operatsiya bilan almashtirish kerak emas. Septoplastika operatsiyasi, ya'ni burun to'sig'ini to'g'rilovchi operatsiya, agar bemor burundan yaxshi nafas ola olmasa, 5 yoshdan amalga oshirish mumkin. Burun shaklini o'zgartiruvchi operatsiyalar 18 yoshdan keyin amalga oshiriladi. Bu yana undan tashqari bemorning psixologik holati, terini qalinligi, qo'shimcha kasalliklar borligi ham albatta inobatga olinadi.
Agar sizda va sizning yaqinlaringizda yuqorida ko'rsatilgan muammolar bo'lsa, quyida keltirilgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, maslahatimga yozilishingiz mumkin. Doimo sog'-salomat bo'ling.